Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan har doimgidek Shohde Bot. Bugun ajoyib bo'lgan секретный va yangi qo'shilgan va ko'plar bilmaydigan достижениeni birgalikda bajaramiz. Buni men bajarib bo'lganman, kelgan vaqtda bajarib bo'lganman, lekin juda ko'p odam o'sha video so'raganda shu достижение bo'yicha mana chiqaryapman. Videoga bitta like bosib qo'ying, aktiv sal pastroq, chunki video ancha vaqt qo'ymaganman. Siz likingiz va iliq kommentingiz bizga motivatsiya va rekomendatsiyaga chiqishimizga ancha yordam beradi. Va sizga qaysi достижение videosi kerak? Donatga qo'yib qo'yaman. Hozir qo'yilmayman, lekin dushanbadan уже qo'yiladi. O'sha vaqt ko'rayotgan bo'lsangiz videoni bemalol donat qilib, qaysi missiya kerak yozib qo'ysangiz, keyingi video donatingizni va missiyangizni chiqarishga harakat qilamiz. Va sizga ishonchli UC kerak bo'lsa, bemalol adminni olishingiz mumkin, chunki bizda moliyaviy tomondan kelayotgan dohodimiz bundan buyog'iga donat va UC servis. Akkaunt savdo ham bor. Buni Telegramdan ko'rasiz. Bo'lmasam biz videomizni boshlaymiz. Xo'sh, birinchi o'rinda достижениemizni ko'rib olamiz. Va достижениemizni ko'radigan bo'lsak, qaysi достижение? Ha, mana. Bu mukammal to'qnashuv. Mukammal to'qnashuv degan достижение ekan. Buni bajarish uchun mana Xubdagi Xanchak bellashuvida 200 ball to'plang degan narsa bor. Ko'plaringiz kirgansiz Xubga, lekin kirasiz chiqib ketasiz, nima missiya bormi yo'qmi bilmasangiz kerak. Bunga endi bizga birinchi o'rinda hozir Ehe. Bro, bro. Xubda grafika qanaqa ekan? Voy, bu mana Xubga kirmagan ancha bo'lib ketdi. Ehe, aha. Grafika. Xub. Ha, aytdim. Xubda grafikasi вообще бардак bo'lyapti ekan-u. Ana. Birodarlar azizlar, kim menga endi yordam beradi? Kim onlayn? Kim onlayn? Chaqirayman endi do'stlardan endi. Do'stlar chaqiramizmi deb nima qilamiz? Do'stlarni taklif qilish. Xo'sh, kimni chaqirsam ekan? Klanni hamma chaqiramiz o'qishni. Keling, keling, keling. Mana, mana. Chiqing. Ketdi. Qanchada yutishimiz kerak? Endi men 200 ball to'plashim kerak qanchayda? Mana shumidi? Давай boshlaylik. Ana bo'ldi, turnir. Ketdi. Turnirda bosish kerak ekan. Qani? Yo'q. Qanday bossa bo'lardi? De qisqarganda. Ha, qisqarganda bosish kerak ekanda. Yetkazganda. Yaxshi. Bizani to'plang. Ana shunday yetkazsa bitta bosish kerak bo'ldi, ana bunday desa. Missiya bajarib. Sen ochko to'playapsizmi? Yaxshi. Yo, tezlashib ketdi-ku. Yaxshi. 205 ochko to'plabman. 205 ochko. Yaxshi. 205. Qani, nima o'ynaymiz? O'tiraymi? Qani o'tiraman endi? Nega o'tirolmayapti? Давай. Ketdi. Yana bitta o'yinimiz. Ochkoni olish uchun mana bu yerdagi tugma shunday qisqarib, mana bunga yetib kelgan, sariq yetkasa. Sal erta bosib qo'ydim. Sariq yetkasa bosish kerak ekan. Mana chiqarka respekt bu. Ana 200 to'plasangiz dastajana bor. Bitta o'yinda 200 to'plash kerak. Qora kelsinchi. U qorasi kelsa yaxshi, qorasi kelsa. Bo'lmasa ekan. Ye, qolib ketdim. Haha. Давай. Bu tezlashib ketdi. 200 ochko to'plabman, 200. Yaxshi. Давай. Давай, zo'ribam, zo'ribam keldi. Давай. Ana, давай endi. Ana. Turnirda bosing, turnirda. Давай. Shundan chaqa do'stlarda o'ynasa bo'ladi. Давай, ha, de sariq kelsa. Давай. O'ynang axir. Ochko olmayaptimi bular? Shu sariqqa kelib qisqarsa bosish kerak. Ay, давай. 10 plyus, 10 plyus, 10 plyus, 10, 5, 10. 205 ochko. Yeah. Bo'ldi, chiqaman, bo'ldi, chiqaman. Shunaqa qilib, bir marta ko'p, bir marta 200 ochko to'plasangiz bo'ldi. Qanday qilib to'plashni ko'rib oldingiz. Shu sariqqa qisqarib kelib, sariqqa kelgandan keyin bossa, respekt chiqsa, bu sizga ko'proq ochko beradi ekan. Va ikkinchi missiyasi bor. Ya'ni, xo'sh, hozir ko'rib o'tamiz, agar topa olsam. Qayerda edi? Mana shu yerdamidi yo? Xo'sh, xo'sh, hozir topishga harakat qilib ko'raman. Mana aytyaptiki, qancha bellashuvda jami 100 marta g'alaba qozonsangiz, yana sizga mana shu qo'shimcha missiya bu. Bu menimcha buni tushuntirish shart emas, o'ynash shart emas. Shundan yutsangiz bo'ldi. Faqat 100 marta yutishingiz kerak. Men 4 marta yutibman. Jami 100 ta qilsam uni bajargan bo'lar ekanman. Menimcha video sizlarga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Agar shunaqangi darslikli video kerak bo'lsa, albatta obuna bo'lib qo'ying. Shunaqa videolarni o'tkazib yubormaysiz. Qani bo'lmasam keyingi videoda ko'rishguncha.